Assalamu alaikum, assalamu alaikum, hurmatli podpishchilar. Yaxshi, sizlar tinchmisiz, sizlar charchamayapsizlar. Bu odam charchamaydi, shuni aytib qo'ying. Sizlar charchasizlar, navoda chaqirsizlar. Antenna ishlamayaptimi yoki deb bilmayman, nima qaysi chochingiz antenna bo'lib qolsa ham. Mana shu odam chaqirsizlar, 24/7 tinmaydi. Haftada 7 kunmi? Kuniga 7 soat, 24 kunmi? 24 soat 7 kun haftasiga tinmaydi. Haftaga ham biroz ko'p ishlamaydi. Mana shu odamga aytasizlar, televizor antennasi, televizorni o'rnatishmi, televizor kabellarimi, PlayStationmi, nima xullas tokka tiqib ishlatiladigan hamma narsa bo'lsa, tokka tiqishdan oldin chaqiringlar. Buzib qo'yib, konsertda ko'rishamiz. Dekabr oyida 6-13 dekabrgacha Xalqlar do'stligi san'at saroyida dizayn shouida kutamiz. Men birinchi qatorda o'tirgan bo'ladi, qaraylik. Sog' bo'lasizlar. Спасибо за внимание.